Hop, uzum olishimiz kerak. Mo'rida mana shu uzumdan yeb ko'rchi, ol. Ol. Ha, ol, ol. Yechi. Ha? Yaxshi ekanmi? Bo'ldi, olamiz uzumni. Ha, bundan yeb, yo'q, mo'ri, sen yeb ko'rchi man. Ha, ye. Ye. Mo karamdan ham yechi. Yeb ko'rchi. Yaxshimi? Zo'r ekan. Toy, toy. Ha, toy. Akamiz siz ko'pgina yaxshi ko'rar ekansiz, menga hech narsa bermayapti, hamma narsani akam yeyapti. Man ishimga keragim yo'q, o'zi bilaman, ha. Yo'q, toy, unaqa emas. Akangiz bozorda narsalar yeb, qornini to'qlab olsa, uyga borib ovqat yemaydi. Mushuk расход dan qutulamiz. Biz ham shu yerda nimadir yeb olaveraylik. Yo, endi nimadir aynigan bo'lishi mumkin, o'shaning uchun birinchi mo'rida yeb ko'rsin. Galava, o'zizga tortgansiz. Dada, nima, man odam emasmanmi? Ha, mo'rida sani oshqozoning ot oshqozon, hech nima qilmaydi. Hali-ku kesak yeding-ku. Siz menga uni shokolad dedingiz-ku. Ha, endi bilish kerakmi, shokoladmi, kesakmi? Ketdik, toy. Nima qoldi, toy? Сгущённый молоко olaylik. Amaga arava kerakmi? Ya uka, arava kerakmi deb sen mo'ridini xafa qilyapsan. Mo'ridan tog'angga bir mahoratingni ko'rsatib qo'y. Arzonroq qilib beraman, 50 ming. 50 ming? Mo'ridan ertadan bozorda arava tortasan. Bir reysi 50 ming ekan. Kamida bir kunda 1,5 millionta tortsang, biz milliarder bo'lib ketamiz. Tushunyapsanmi? Arava olib berasizmi? Ha, arava pul turadi. Ha, mana beminnat qo'ling bor-ku, bolam, ko'tarib tashlayverasan.